Bu voqea Xorazm viloyatining G'azorasp tumanida bo'lib o'tgan. O'sha kun hech qachon yodimdan chiqmagan. Uni ko'zlari, uni nigohi. Welcome to Subhan Studio. Subhan Media. Alo, Oyjon, to'ydaman. Nima deysiz? Eshitmayapman. Hozir tashqariga chiqib oling. Voy, qalaysan. Ha, Anosh, yaxshimisan? Ha, qoqqa shoshil. Hozir bir minut. Oyim bilan gaplashib olay, kiraman. Ha, bo'pti. Alo, Oyjon. Xavotir olmang. Nimagadir yuragim bezovta qildi. Doktorga ko'ra yurak bilan hazillashib bo'lmaydi. O'tib ketadi. O'rtoq tashqariga chiqib kelyapsiz, kelaman. Xo'p, davay. Ey, kechirasiz. Ehtiyot bo'ling. Anaqa. Siz. Kim ekan bu go'zal qiz? Nigohlari joningni oladi. Kim ekan bu yigit? Qarashlari ko'nglingni elitadi. Ismingiz nima? Ismimni nima qilas? Balki taqdirimiz bo'ylangandir. Yo'q. Qattan bilasiz, balki shunaqa to'y sadolari yaqinda kimizga nasib qilar. Bilasizmi? Siz menga yoqib qoldingiz. Bad boy, Subhan, Shahnoza, 14 kunlik kelin dramasi. Tanishgan edi u bilan, baxtli kunlarning birida. Hech bitta qiz unchalik sevmadim umrimda. O'sha kuni uchratdim, hayotda yagonamman. Mani o'rtog'imni to'ydi. Mani esa tug'onamman. O'sha kuni uchratdim, bizlar bir-birimizni. O'sha kuni yaratdim, 14 kunlik baxtimizni. O'sha paytlari taqdirdan juda ham baxtli edim, chunki uni sevar edim, yo'qotishdan qo'rqar edim. Ko'zlaringiz o'zmasdan menga qarab turdingiz. O'shanda bir ko'rishda meni sevib qoluvdingiz. Undan-bundan qiziqib oxir adresimni oldingiz. Menga ishonsangiz, tez kunda baxtli bo'lamiz dedingiz. Darrov uydagilik yetib, uyinga sovchib qo'ydim. Rozi bo'lsan eshitib, yomon ham xursand bo'ldim. To'y boshlandi karnay surnay yor-yor chatosi bilan. Turarding ko'z oldimda kelin libosi bilan. Senga zo'r yarashudi oppoq libos yaltirab. Qicham to'y olmadim seni mayus ko'zingga qarab. Uyqudan uyg'ona olmay uxlayurardim ertalab. Uyg'otarding shunda meni. Jon. Deb erkalab. Jonim ey, jonim ey. Kechir seni baxtli qilolmadim ey. To'xtashingni bilolmadim Sevgini ko'zi ko'p, sevgidan ichim yonvotdi Gururim undan battar, yuragimni yoqotdi To'ydan keyin asta sekin orzularim olvotdi Yuragimni to'xtashidan armonni ko'yni to'lvotdi Haqiqat kerak joyda bo'lar ekan qo'rqoq Yolg'onni ko'pincha yuzi bo'lar ekan oq Qanaqa qurilgan ekan bu yolg'onchi hayot Shuncha yil yashab o'zingdan qoldirolmasang avlod Orqaga qarasam sizni eslatib o'tmish qiynaydi Oldinga qarasam esa kelajak qalbimni tirniydi Qiynalib ketdim axir mana hech kim tushunmaydi Yig'lama tepaga qara O'shanda seni Alloh qo'llaydi Onam bu hamma narsadan qutulishaman Qilgan yaxshi yomon ishlaringga javob berishdir Sevgi bu ayriliq azobiga chidashaman Misol yukini bir umr ko'tarib o'ta olishdir O'shaning uchun bu xatni o'qib o'zingni ko'p qiynama Bo'lar ish bo'ldi endi o'tmishni to'ylama Mani kechir asalim seni baxtsiz qildim bugun Baxtli yashat o'tgan bo'lsa ham Hadiki 14 kun Jonim ey Jonim ey Kechir seni Toxtashingni bilolmadim Tashab ketkim kelmadi yolg'iz sen o'zingni Bo'lishim etsam yig'larding yoshga to'ldirib ko'zingni Nima qilay qiynar edi yuragimdagi og'riq Bilar edim bu dunyoda yashamas edim ortu Uchi og'riq qiynar edi yuragimni shu qadar Sanga etsam yig'larding yoqmas edi shum xabar O'zim bilib ichim bilib yururdim dardimmi Hech qiynagim kelmadi jonga yaqinlarimni Boshida jonim seni yomon ko'raman deb Kulib, kulib bag'ringizga bosdingiz. Oxirida esa, seni yaxshi ko'raman deb. 14
to'rt kundan keyin meni tashlab ketdingiz. Men ertalab turganimda 16 mart kuni urush o'zgardi birdan xastagina yuragim. Bilar edim o'sha kuni dunyoni tark etardim. Nima qilay etsam seni yomon qiynab ketardim. Mendan rozi bo'l jonim, senga etolmay ketdim. Seni yig'latmaydi, dardim ichimga yutdim. Shu xatim o'qi jonim, dunyodan ketganimda 14 kunlik kelini ding olamdan o'tganimda. Jonim ey, jonim ey, kechir seni baxtli qilolmadim ey. Yuragim ey, yuragim ey, buncha tez to'xtashingni bilolmadim ey. Jonim ey, jonim ey, kechir seni baxtli qilolmadim ey. Yuragim ey, yuragim ey, buncha tez to'xtashingni bilolmadim ey. Jon, o'g'lim sizdan yodgorlik.